بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugun jonli muloqotimizdagi mavzuyimiz islom aqidasida hulul nazariyasiga munosabat va aynan shu hulul nazariyasini namoyandalaridan hulul nazariyasiga nisbat beriladigan shaxslardan biri Husayn Mansur Halloj to'g'risida biroz suhbatlashamiz. Muxtasar shaklda inshaalloh bu suhbatimizga Haq subhanahu va taolo barchalarimizga manfaatli foydalarni o'zi nozil qilsin, xato nuqsonlardan o'zi bizlarni muhofaza qilsin. Hulul bu lug'atda bir narsaning bir narsaga aralashib, qo'shilishib ketishligiga lug'at ma'nosida aytilsa-da, shar'iy istiloh, ya'ni islom tushunchasi, islom nazariyasi, aqida mavzularida hulul e'tiqodi botiniylar tomonidan joriy qilingan davrlarda bu hululga ulamolar ta'rif berishgan. Hululni islom aqidasiga ko'ra kim hulul aqidasini e'tiqodini qilsa islomning haqiqatidan uzoqlashgan, dinga, shariatga xilof gapni gapirgan deb ulamolar ijmo qilishgan. Hulul nima? Alloh subhanahu va taoloning o'zi yaratgan mahluqotlarining ichiga kirishib, vahdoniyat shunda hosil bo'lishligiga hulul deyiladi. Alloh subhanahu va taolo yaratgan har bir narsada o'zi o'sha narsaning ichiga kirgan bo'ladi. Ya'ni qo'pol qilib aytganda Alloh o'zi o'zini parchalab olgan degan tushuncha. Va hamma o'lib, hamma narsa dunyo tugagandan keyin yig'ilib yana Alloh o'ziga qaytadi, birlashadi. Hamma o'lgandan keyin Allohga qo'shilib ketadi degan tushuncha. Bu tushuncha islom aqidasiga ko'ra ahli sunna va jamoa ulamolarining ijmosi ittifoqiga ko'ra kufrdir. Iymondan insonni ayiradi. Bu tushunchaning dastlabki namoyandalari o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyingi davrlarda, sahobalar davrida bu gapga hech qanday o'rin yo'q. Tobi'iylar davrlarida sekin astalik bilan islom keng miqyosda dunyoga tarqaganligida odamlar boshqa millat, boshqa falsafa tushunchadagi odamlar musulmon bo'lganlarining natijasida o'sha boshqa falsafa va dunyo qarashlarini islomiylashtirishga uringan, botiniy suratda islom aqidasiga hujum qilgan toifalar tomonidan kashf qilingan, o'ylab topilgan va islom aqidasiga buni kiritishlik uchun urinilgan. Bu aqida aslida boshqa tushunchalarda bor. Buddizmda bor bu. Buddizm tushunchadagi odamlar har bir narsani birlashib ketishligi, inson o'lgandan keyin boshqa bir mahluqotga uning ruhi o'tib, keyin asta-asta shunaqangi holatda oxiri borib dunyo mana shu abadiylikka, ya'ni ittihodga, ya'ni birlikka mahkum degan tushuncha, zardo'shchilik tushunchasida bunga o'xshagan ma'no tushunchalar va hattoki bunga o'xshagan tushunchalarning bosh qoni ona tomori nasroniylarning ham buzilgan aqida tushunchalarida namoyon bo'lgan. Nasroniylarni ham o'sha ota xudo, ona iloh va o'g'il iloh degan tushunchalari uchlik aslida birlik, birlik aslida uchlik degan tushunchasi hululning bir ko'rinish
aksi hisoblanadi, ya'ni oynadagi ko'rinishi hisoblanadi. Xulul tushunchasi o'sha tobiiylar davrlarida sekin astalik bilan g'imirlab islom aqidasining ichiga kirishlikka harakat qildi. Bunga sabab bo'lgan omillardan biri kalom ilmiga ko'p e'tibor qaratilganini sabab qilib ko'rsatadi ulamolar. Kalom ilmi Alloh subhanahu va taoloning asmoi sifatlarini o'rganadigan ilm. Alloh subhanahu va taolo borasida taftish qilinadigan, bahslashiladigan ilmga kalom ilmi deyiladi. Asosan kalom ilmi deyishligiga sabab Alloh subhanahu va taoloning kalomi Qur'oni Karimni maxluqmi, maxluq emasmi degan ma'nodan kelib chiqib, shu mavzu atrofida ko'p bahslar, munozaralar bo'lganligi uchun bu ilmga kalom ilmi deyilgan. Va yana bu ilmga ehtiyoj ham tug'ilgan. Ehtiyoj qaysi ma'noda? Hali yuqorida aytganimizdek, Fors madaniyatida katta bo'lgan, Rim madaniyati falsafasi bilan, Yunon aqidasi e'tiqodi bilan yurgan odamlar musulmon bo'lganlaridan keyin islom matnlaridagi iymon keltirish kerak bo'lgan narsalarni surishtirishni boshlashgan. Bunga qanday iymon keltiramiz? Nima degani bu deyishni boshlashgan. Misol uchun, sahobalar davrida nuzulu rob kalimasiga hadis sharifda kelgan Alloh subhanahu va taolo kechaning 3dan 2-chi qismining oxirida har kecha birinchi osmonga nuzul qiladi degan hadisni biror bir sahoba hech bitta o'rinda bir-birlaridan ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan ham kayfiyatini so'rashmagan. Chunki hadis sharifda urg'u berilayotgan jihat kim istig'for aytadi kechaning 3dan 2sining oxirgi qismida? Kim istig'for aytadi? Istig'forlarini qabul qilaman. Kim nima so'raydi? So'raganini beraman degan ma'noga urg'u berilgan hadisda. Sahobalar o'sha ma'noga e'tibor qaratishgan. Shuning uchun tahajjudga ular ana shu umid bilan turishgan. Keyin nima bo'ldi? Tahajjud ma'nosiga berilgan urg'u bir chekkada qop ketib, nuzulu rob qanaqa bo'ladi degan savolga o'tib ketishdi. Allohning nuzuli o'zi yaratgan yerga, koinotni ichidagi bir parcha yerga Alloh tushishligi to'g'risida. Savol qila boshlashdi. Ana shu savollarga islom aqidasi javob berish kerak edi. Javob bermasangiz, u Yunon falsafasi aqidasi bilan yashab katta bo'lgan va musulmon bo'lgandan keyin o'sha falsafasini tark qila olmayotgan odamlar bu savollarga javob topishligi kerak edi. U javobni berish uchun islom aqidasi bilan javob berish kerak edi. Chunki islom aqidasining ichida mutazilalar, xavorijiylar, jahmiylar, botiniylar, jabriylar, murji'alar va bir qancha shunga o'xshagan toifalar ajralib chiqishni boshlashgan edi. Tobi'iylar davrlari, tabi'a tobi'inlar davrlari, undan keyingi 4-chi asr avlodida bular endi kuchlanib islom aqidasiga hujum qilishni boshlashgan edi. Bunga javob berishlik uchun masalan deylik, nuzulu rob to'g'risidagi javob berishlikni o'zidan uning xavorijmi, mutazilimi, jahmiymi, yoki jabriymi, yoki murji'ami, yoki botiniy tushunchadagi rofizalardanmi buni ajratib Ahli sunna val jamoaning 1000 yillik tarixida mana shu muammoni yechimi uchun maydonga chiqqan ulamolar ichida aqida borasida, mana kalom ilmidagi bunaqangi falsafalarga islomning falsafiy jihatdan ham yetuk javobini bera oladigan jahongir mujohid bo'lgan allomalarimizdan Imom Maturidiy va Imom Ash'ariylar bir zamonning o'zida o'shnaqangi xulul mavzulariga tegishli
Ya'ni Alloh subhanahu va taologa nisbatan jism isbot qilayotgan toifalarga qarshi haqiqiy mujodalani ko'rsatishdi. Kitoblar yozishdi. Shogirdlari bilan birga bunga o'xshagan buzuq aqidalarning hammasiga o'zlari ro'barolarida turib berishdi va haqiqiy ma'noda ularni qanoat bilan ahli sunna val jamoaning aqidasini g'olib ekanligini ko'rsatishdi. Bugun biz ahli sunna val jamoaning aqidasida musulmon holatda yashab turgan ekanmiz. Buning uchun tashakkur ma'nosida, duo ma'nosida Maturidiy va Ash'ariyga o'xshagan zotlarning oldida qarzdormiz aslida. Lekin bunday ne'matga erishib turganligimizga nonko'rlik qilayotgan ahli sunna val jamoaning peshvosi bo'lgan ulamolarga tosh otayotganlar biroz g'or odamlar. Yoki bir ma'noda islom ummatining ichiga o'sha qadim davrlarda kiritilgan xashaviylik tushunchasini kiritishlik uchun urinayotgan ahli bid'at odamlar hisoblanadi. Hulul tushunchasi. Hulul Alloh subhanahu va taolo o'zi yaratgan mahluqotlarning ichida bo'lish. Alloh har yerda zoti bilan deyish hululni bir ko'rinishi. Alloh taolo har yerda zoti bilan bo'lish bo'ladi degan tushuncha Alloh subhanahu va taologa nisbatan nuqson isbot qilishga o'xshaydi. Bundan biz saqlanishimiz kerak. Subhana robbina, Parvardigor jalla va alo pok zotdir bunday hulul tushunchalaridan. Ya'ni Alloh taolo o'zi yaratgan mahluqotlarning ichiga o'zi kirib olmaydi, zoti bilan kirib olmaydi. Bugun hozir mana shu yashab turgan davrimizda ahli sunna val jamoaning aqidasiga xilof ish qilib yurgan, o'zlariga turli nomlarni qo'yib olib, Imom Maturidiyni adashgan, Imom Ash'ariylarni adashgan deyatgan, o'zi hech bir vazinga ega bo'lmagan odamlar Alloh subhanahu va taoloning nuzulini zoti bilan deb yurishibdi. Hululni ayni o'zi zoti bilan yerga tushadi deyishyapti. Istavo alal arsh oyatini sahobalar hech bittalar bir-birlaridan so'rashmagan. Hech bir sahoba payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib istavoni ma'nosi nima demagan. Shuning uchun ham Imom Ahmad ibn Hanbal radiyallohu anhuning oldilariga Imom Malikning oldilariga bir kishi kelib istavoni ma'nosi nima deb so'raganda al istava ma'lum kayfiyati majhul, u haqidagi savol bid'at, sen yaxshi odam emas ekansan deb haydab olganlar. O'sha istavo Allohning istavosi to'g'risida savol bid'at deganlarining ma'nosi sahobalar bu haqda hech kimdan so'rashmagan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham bu ma'noga odamlarni urg'u bermaganlar. Bunga iymon keltiramiz, bo'ldi. Asl mavzu biz amal qilishimiz, bandalik ma'nosida amal qilishimiz kerak bo'lgan ishni qilishimiz kerak. Hulul ma'nosi shu. O'sha bugungi kunning xashaviylari ham o'sha hulul ma'nosini o'zlaricha ummat orasiga tiqmoqchi bo'lishyapti. Buni uchun qadimda islom aqidasining peshvosi bo'lgan ahli sunnaning peshvo imomlari bo'lgan Maturidiy va Ash'ariyga o'xshagan zotlarga ta'na qilishyapti. Chunki ularga ta'na qilmasa, bularning bu tushunchasini barbod qiladigan manba ularda bor. Ularga hozirdan haligi qo'rqoq oldin mush ko'tarar qilib ularga tosh otishyapti. Aslida o'sha Alloh subhanahu va taologa nuqson isbot qilib qo'ymasdan islom falsafasi bilan ham bu botuniy tushunchadagi hulul aqidasi, kufr aqidalarga asl javobni Ash'ariylar, Maturidiylar berishgan. Tobiiylar davrlarida biroz yer osti, ya'ni maxfiy shaklda shakllangan buzuq aqidalar keyingi davrlarda tamomila maydonni bosib oldi.
Kalom ilmini o'rganmaslikning iloji imkoniyati qolmadi. Chunki har atrofdan u moddiy musulmonlarga bosqinchilik qilayotgan salbchilardan tashqari ma'naviy jihatda musulmonlarning aqidasiga hujum qilayotgan toifalar bor edi. O'sha toifalarga qarshi ahli sunnaning peshvo ulamolari javob berishdi. O'sha javoblarni, demak, yig'indilari Imom Maturidiy va Imom Ash'ariyga o'xshagan zotlarning tasnifotlarida mavjud. Bizni adabiyotimizda, ya'ni biz deganda biz o'zbek zabon musulmonlarimizni nazarda tutyapman. 70 yil, 80 yil biroz mubolag'asiz yoki mubolag'a bilan aytsak 100 yil, 150 yil atrofida boshqa millat bizni mustamlaka qildi. 70 yildan oshiq ateistik ruh bilan bizning millatimizni tushunchasini, aqidasini, dinini toptagan millatni ichida yashadik. Tariximizni o'rgatishmadi. Tariximizning peshvolari bo'lgan bizning ajdodlarimizni qonxo'r deb ta'riflashdi. Bizga Pyotr I bizni tariximiz qilib o'qitishdi. Adabiyotimizda Lermontovni, bizni adabiyotimizga Yeseninni, Gogolni, Turgenevni, shunga o'xshagan odamlarni shu adabiyot deb o'rgatishdi. Va islom aqidasiga moddiy jihatdan hujum qilishning parallel yonida tushuncha ma'nosida ham har doim hujum qilib kelishdi. O'sha dahriy tuzumning eng ko'p ishlatgan istilohlaridan biri chalamulla, mulla buzuq, bu mullalar buzuq, dinning peshvolari, sallasi kattalar, toni uzunlar, qonni qappayganlar qilib islom peshvolarini yomon otlik qilishlik uchun katta-katta kampaniyalar uyushtirishdi. Ya'ni fikriy kampaniyalar. Bu kampaniyalarga aynan xulul tushunchasidagi odamlar tarixda kerak edi. O'sha tarixda, islom tarixida nomi bilan juda katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan shaxslardan biri Husayn Mansur Halloch hisoblanadi. Mana shu Mansur Hallochni biz o'zimizni o'sha ateistik ruh bilan bizni mamlakatimizni bosib olgan bosqinchilarni tushunchalari g'olib bo'lib turgan davrlarda Husayn Mansur Halloch qahramon sifatida adabiy janrda eslanadi. Nima uchun? Siyosatni bilgan odam, siyosiy tushunchalardan biroz xabari bor odam mana bu savolga o'zi javob izlab topish kerak. Nima uchun Husayn Mansur Halloch ateistik davrda qahramon sifatida eslangan? Nafaqat SSR tuzumida, hozir mana shu bugun biz yashab turgan davrda ham Mansur Halloch Yevropada, xossatan mustashriklar, ya'ni orientalistlar Sharq islom adabiyotini o'rganib, islomni aqidasiga putur yetkazishlik uchun imkon qadar g'oyaviy xuruj qilayotgan toifalar nazdida Mansur Halloch qahramon hisoblanadi. Nima uchun savol? Chunki Mansur Hallochni islom ulamolari ijmo bilan aybini bo'yniga qo'yishib, kofir deb e'lon qilishib, osishgan. Endi xulosani ko'ring. Xulosa qanday bo'ladi? Mansur Hallochni qahramon deyatgan toifalar islom ummatining ulamolarini jinoyatchi, johillar, dinparastlar, dinfurushlar qilib ta'riflashlik uchun Mansur Hallochni ular qahramon taxtiga o'tkazishadi. Yevropa katolik cherkovidan, katolik cherkovining mutaassib din tushunchasidan qutulishlik uchun katolik cherkoviga mansub bo'lgan rohiblar, poplar, ibodatga o'zini atagan odamlarni hammasini jinoyatchi qilib, masxaravoz qilib ko'rsatadi. Hozir ham, tarixda ham, bugundan keyin ham shunaqa qilib ko'rsatishadi. Bir ma'noda ularning bu ishlari to'g'ri, chunki katolik cherkovining din ma'nosi bilan,
din tushunchasi bilan xalqlarni istilo qilgani, mustamlaka qilgani va ularni ustidan pul yeb faqat shu jaholatda ushlab turishlik uchun harakat qilgani bekitib bo'lmaydigan haqiqat. Yevropa aynan shu katolik cherkoviga bo'ladigan munosabatni islomga bo'lgan munosabatga ham ko'chirib qo'ymoqchi bo'lishadi. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda bu otarchiga o'xshagan, sunnatni inkor qilayotgan yoki Maturidiylarga qarshi gapirayotgan yoki o'zini siyosiy nom bilan qo'yib olib islom ulamolarini yomon otliq qilayotganlarning 99%i Yevropadan ko'chirib olingan nazariyotni bizni ichimizda amal qildirmoqchi bo'lganlar hisoblanadi. Shuning uchun Hizbut Tahrirga Yevropa finans beradi. Finans qiladi. Bo'ldi deydi, siz orqangizda turamiz. Nimaga? Yevropa tushunchasini islomiylashtirib, musulmonlar ichiga tarqatish uchun kerak ular. Mansur Hallochni nima uchun qahramon deyishadi? Adabiyotlarimizda ham Mansur Hallochni ostilar, Nasimiyni terisini shildilar, Mashrabni undoq qildilar, falonchini mundoq qildilar deydilar. Ularni o'shunaqa qilgan zotlar ahli ilm ulamolar ekanligi uchun bunday qilishadi. Chunki ulamolariga tosh otish, ulamolarni obro'sizlantirish oqibatida islom aqidasini buzishlikni imkoniyatini topadi bular. Tarixda bo'lgan shu. Tarixda ulamolarga bo'lgan xuruj, islomga bo'lgan xurujning ilk pog'onasi, birinchi pilapoyasi hisoblanadi. Ulamolarga hujumdan keyin islom aqidasiga, islomning o'ziga hujum qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahih hadisda aytadilar: Alloh subhanahu va taolo ummat orasidan, insonlar orasidan ilmni bir sug'urishda sug'urib olmaydi. Alloh taolo insonlar orasidan ilmni ular ichidagi ahli ilmni qabz qilish bilan ko'tarib oladi. Masalan, ertalab turgan paytingizda hamma johil bo'lib qolmaydi. Ichimizda ahli ilmlar bo'ladi. O'sha ahli ilmlarning qadriga yetmasak, Alloh taolo ularni qabz qilish bilan xalqlar orasida ahli ilmlarni olib qo'yadi. Ilmni olib qo'yadi. Ahli ilmlarning qadriga yetmagan odamlar ahli ilmlarga borib ilm olmaganlari uchun johil holda endi kimga borishni bilmay qolib ketishadi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytibdilarki, keyin odamlar o'zlariga o'xshagan johilni peshvo qilib olishadi. U johil o'zi bilgan bilmagan narsasidan fatvo beraveradi, o'zi ham va boshqalarni ham adashtiradi deganlar. Ha, ilmning qadri bor. Ilmning obro'si bor. Ilmning nomusi bor. Bu nomusni himoya qilish ummatning zimmasidagi vojibotlardan hisoblanadi. O'zi alifni kaltak deydigan, yuzini ko'rsatishga qo'rqadigan, kimligini tayin qilishlikni imkoni bo'lmagan qayerdagi bir betayinlar ulamolarga qarshi gapirsa, hay barakalla qilib turgan odamlar nomusni himoya qilmayotgan benomuslar hisoblanadi. Nima uchun Mansur Hallochni butun islom dushmanlari qahramon ko'radi? Nima uchun? Chunki islom dushmanlari Mansur Hallochga o'xshagan ilmga, aqidaga zarar berishlik uchun boqib semirtirilgan odam ekanligini ular tarixini yaxshi bilishadi. Biz bilmaymiz. Va unga qarshi islomning e'tiborli ulamolari ijmo bilan fatvo berib uni qatl qilishganlari uchun ulamolar orqali islomni cho'ktirishlik rejasi borligi sababli Mansur Hallochni qahramon deyishadi. Xo'p, Mansur Halloch kim? Mansur Halloch haqida nimaga bunchalik salbiy fikr bildiryapsiz degan savol tug'ilishi mumkin. Men mutlaq tarix ma'nosida Mansur Hallochni 100% jahannamga ketgan odam deyishlik ma'nosidan, da'vosidan yiroqman. Mansur Halloch to'g'risida fikr aytishimiz kerak.
Chunki biz bugun hozir ham ko'ryapmiz Mansur Xallochning xulul aqidasini odamlar bir-birlariga aytib, bugungi kunning ulamolariga qarshi Mansur Xallochga o'xshagan tushunchalarni qo'yayotgan birodarlarimizni ko'rib turganligimiz uchun bu haqida tushuncha berib qo'ymoqchimiz. Mansur Xalloch 18 yoshida Bag'dodga keladi. O'zi milodiy 858-yilda tug'ilgan, vafoti 922-yilda vafot topgan. Vafoti qatl bilan bo'lgan, qatl qilishgan. Va shu joyda yana bir narsani aytib ketishimiz kerak. Islom aqida tushunchasi islom qozilari tomonidan jazo sifatida qatl qilingan va uni ushlab olib bir kunni o'zida qatl qilishmagan. Ba'zilar 10 yil, ba'zilar 9 yil, ba'zilar 18 yil qamab qo'yganligini aytishadi. Mansur Xallochning buzuq tushunchalariga jazo sifatida avvalo ko'prikning ustiga triklayn osib qo'yishgan. Ikkita qo'lidan bog'lab osib qo'yishgan. Har kuni unga kelishib, aqidangdan qayt, tushunchangdan qayt, tavba qil deyishgan. Tavba qilsa qo'yib yuborishlik uchun. Tavba qilmagandan keyin uni yana hibsga saqlab yurib, hibsda, hibsxonada, zindonda yotganda ham uni atrofida qo'riqchilik qilib yurgan odamlarga ig'vo tarqatib, ularni ham tushunchalarini buzavurgandan keyin oxir oqibatda osishgan. Osishligi ham bir ajib bo'lgan. Uni osib o'ldirishgan, boshini olib, ikkita qo'lini kesib olishgan, qolgan jasadini gulxanda yoqishgan, jasad bilan jasaddan qolgan tuproq, suyak, mayda-chuyda narsalarni olib borib ko'mishgan, kalla bilan ikkita qo'lini shaharni xalq ko'radigan joyiga osib qo'yishgan. Demak, bunga to'xtalamiz. Nima uchun bunday qilinganligi to'g'risida. Islom vahshiylik dini ekan, islom odamlarni qatl qilish qiladigan din ekan deb bu har xil otarchilar bu gaplarni ham kesib olib xohlagan gapni gapirishlikka yo'l qo'ymaymiz. Nima uchun bunday qilinganligini asoslab beramiz. Demak, Abbosiylar davrida yuzaga ko'ringan. O'ziga nisbatan, ya'ni 18-19 yoshlarida Bag'dodda ahli tasavvuf bo'lgan Sahl Tustariyga o'xshagan va Junayd Bag'dodiyga o'xshagan zotlardan ta'lim olgan. Ularni oldiga borib, o'zini mutasavvuf ko'rsatib, ularning tarbiyalari, tasavvuf boridagi fikrlaridan olishga harakat qilgan. Ularga shogird tushishlikka harakat qilgan. Asl nomi Abu Abdulloh Husayn ibn Mansur al-Halloch. Halloch shu Bag'dodga emas, ya'ni O'rta Sharqdan qaysidir joyga tegishli Al-Baydo degan shaharga tegishli joy ekan. Biroz ixtilof bor ekan joy nomida. Halloch bu o'sha o'zi tug'ilgan joyga nisbat sifatida ishlatilgan ekan. Mansur Xalloch to'g'risida Ibn Kasirning Al-Bidaya va Nihoya kitobida juda ko'p ma'lumotlar berilgan. Uni fikrlaridan biri Mansur Xalloch aytadiki, har bitta harf jumlaning asosi nuqta hisoblanadi. Biz yozayotgan harflarimiz nuqtalarning davomi xolos deydi. Ya'ni aslida nuqtadan tashkil topgan harflar deydi. Ya'ni bitta nuqtani 2ta, 3ta qilsak alif bo'ladi. Bunaqasiga aylantirsak ba bo'ladi qilib shunaqa fikrlarni gapirib aytganki, demak, shunga ko'ra xulosani qarang. Mana shu har bir narsaning asosi nuqtami? Nuqtadan harflar tashkil topadimi? Demak, hamma narsa Allohdan tashkil topadi. Men shuning uchun deydi. Alloh yaratgan har bir narsada Allohni ko'raman deydi. Mana xulul mana shu gap. Ya'ni Allohning yaratishlik sifatini ko'raman. Buni ham Alloh yaratgan, buni ham Alloh yaratgan, yaratilgan narsadan yaratuvchini eslayman desa buni muammosi yo'q. Lekin Alloh u nuqta edi, o'sha nuqta keyin davom etib kalimalar sifatida butun dunyo mahluqotlar shundan yaraldi desa u xulul bo'ladi.
Buni Mansur Xallochdan so'rashgan ulamolar. Sen bu gaping bilan Allohning yaratganini eslayman, Alloh yaratgan buni degan tushunchani eslayman shundan deyapsanmi yoki Alloh shunaqa qilib nuqtadan parchalanib ketgan demoqchisanmi deganda parchalanib ketgan degan. O'zi e'tirof qilgan ya'ni. O'zining mana shu e'tirofini kufr ekanligini ulamolar unga tushuntirishgan. Unga bu gaplarini tushuntirishgan. Va tushunmaganligi uchun, tavba qilmaganligi uchun qamashgan. Ushlab olib birdaniga qo'lga tushding, islom o'ldiradigan din qilib o'ldirishmagan. Uni yetarli ma'lumot, yetarli tushunchada tavbaga chaqirishgan. Tavba qilmaslikdan tashqari atrofidagi g'or, ilmdan uzoqroq odamlarni ham bu fitnaga, ig'voga solaverganligi uchun oxiri keyin buning bunaqangi buzuq tushunchasi, islom aqidasiga zarba beradigan tushunchasini to'xtatishlik uchun keyin uni qatl qilishgan. Qatl qilishlik to'g'risida Abbosiy xalifalardan ba'zilari ulamolarning qozilar, fuqaholar, muhaddislardan bir qancha jamoani chaqirib, u bilan yuzma-yuz o'tkazishib, uni aqidasini, tushunchasini taftish qildirishgan. O'sha taftish natijasida u o'zi iqror bo'lgan va islom shariatiga ko'ra aqidani buzib, islom aqidasiga zarar berayotganligi aniq fosh bo'lgandan keyin qatl qilingan. Ha, islomda shunaqangi qatl qilishlik tarixda bor. Ha, boshqa mamlakatlar bu sutdan chiqqan qoshiq emas, oppoq emas. Hozir ham bor qatl. Xitoyda har kuni, har soatda odam qatl qilishyapti. Poraxo'rni o'ldirishyapti. Pora olganligi uchun otib tashlashyapti. Amerikaning shtatlari, bir qancha shtatlari bor. Aksar shtatlarida xoyinga otuv hukmi bor. Otishadi, o'ldirishadi. Iroqda Amerikaning dastagi bilan Saddam Husaynni osib o'ldirishdi. Boshqa mamlakatlarda siz xohlagan bir mamlakatingizni ayting, qatl ma'nosiga tegishli dunyoda bir qancha davlatlar hali buni inkor qilganligi yo'q. Ya'ni bizda odam o'ldirishlik qoidasi, ya'ni jinoyatchiga o'lim jazosi to'xtatilgan. Lekin bu tortishuvli masala. Faras qiling, bu har bir jinoyatni izidan degan ko'rsatuvlarda ko'rib odamning badani seskanadi. To'rtta go'dakni, yosh go'dakni shundoq hasad, shundoq sangal ko'rsatib qo'yaman deb olib kirib o'ldiryapti bir bola. O'ldirib ko'mvoryapti yosh bola, ko'zingizni o'ngga keltiring. Aksariyiz farzandingiz bor. Olib kirib o'ldiryapti. Unga nima jazo beryapmiz? Qamab qo'yyapmiz. Umrbod qamoq, umrbod boqadi endi uni davlat. O'limning jazosi o'lim bo'lish kerak. Bu adolat hisoblanadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, qotil qotil, butun boshli qishloq bo'lsa, bitta odamning qotilini butun boshli qishloq bo'lsa ham hammasini o'ldiraman deganlar. Qasos sifatida. Alloh taolo Qur'oni Karimda Kutiba alaykumul qisas degan. Sizlarga qasos farz qilindi degan. Walakum fil qisosi hayatu ya ulil albab. Ey aql egalari, qasos olishlikda sizlarga hayot bor degan. Chunki qotil bir kishini o'ldirishlikda o'zini ham o'ldirishlik borligini, aniq jazo muqarrar ekanligini sezsa, birovni o'ldirishlikka jur'ati pasayadi. Lekin qamalaman, ishim o'zi yurishmayapti. Men nima qilaman bu jamiyatda bunaqa qilib o'zim pul topib yurishlikka deb to'tta odamni o'ldirsa, uni umidi bor. Menga doimiylikka, umrbodga qamoq bo'ladi, o'sha yerda yashayveraman deydi. Bunaqangi qotil tushunchadagi buzuq odamlar jamiyatda integrallasha olmaydi, qo'shila olmaydi odamlarga. Unga yaxshisi deydi, odam o'ldirib kirib ketaman deydi. Mana bu
tushunchalar bor. Islom shunaqangi aqidada buzuq bo'lgan, ya'ni inson jasadidagi qorasonni kesmasa tuzalmasligini bilgan tibbiyot islom aqidasiga buzuq narsalarni tarqatayotgan qotillar, jinoyatchilar, xoinlarga nisbatan o'lim jazosini sobit qilgan. Mansur Xallochni mana shu sobit dalillar bilan o'ldirishgan. O'ldirishdan oldin hali aytganimizdek 9 yil eng kami deylik 9 yil qamoq qo'yishib, qamoqda unga tavba qilishga buyurishgan. Lekin tavba qilmasdan ichkaridan turib ham buzuqligini qilavergandan keyin uning buzuqligini to'xtatishlik ma'nosida o'ldirishgan. Mansur Xallosh to'g'risida uch xil fikr aytiladi tarixdan. Jumhur, aksar ulamolar uning dindan chiqqanligini, xiylakor inson bo'lganligini, o'z zamonasida fikriy ma'noda ko'p sodda odamlarni aldab, ko'zbo'yamachilik qilib, o'zini avliyo ko'rsatishga uringanligini isboti bilan, dalili bilan dalil qo'limizda bor va u murtad kofir bo'lgan deganlarini rivoyat qilinadi. Bu aksi ko'p jamoat bu. Ikkinchi bir jamoat bor, mutasavvuflar, tasavvuf ulamolari. Tasavvufga aloqador bo'lgan zotlar. Bular Mansur Xallochni nomidan aytilgan fikrlarni Mansur Xallochga tegishli fikrlar emas deyishadi. Ular Mansur Xalloch Allohning yaqin avliyo bandalaridan bo'lgan. U olimi rabboniylardan bo'lgan va lekin u haqida aytilayotgan xulul masalalari, haligi nuqta masalasi, odamlarni ichiga Alloh har bir odamni o'zida borligi va analloh, men Allohman degan gapi, bunga o'xshagan gaplarning hammasi tashqaridan Mansur Xallochga nisbat berib qo'shilgan gaplar. Bu Mansur Xallochga tegishli emas deb oqlaydigan toifa ham bor. Uchinchi toifa Mansur Xallochni gaplarini, o'sha analloh degan nuqta haqidagi gaplarini o'zi aytgan, lekin buning botiniy ma'nosi bor. Buni zohir ma'nosini ko'pchilik tushunmaydi deb ixtilof qiladigan toifalar ham bor. Islom ummatining ichida insof doirasida buni aytishimiz kerak. Mansur Xallochning mana shu fikriga nisbatan berilgan munosabatlarda jumhur uning kofir ekanligini, murtad bo'lganligini va buzuq tushunchalar bilan islomning aqidasini buzganligini quvvatlanadi. Tasavvuf ulamolari Mansur Xallosh to'g'risida biz uni ishini Allohga topshiramiz. Agar chandiki bu yomon ishlarni qilgan bo'lsa ham o'lim paytida tavba qilgan bo'lishi mumkin. Tavba qilgan bo'lsa Alloh o'zi hisobini qiladi, biz bu haqda indamaymiz degan zotlar ham bor va ba'zilar u shahid bo'lgan, unga zulm qilingan, uni atrofidagi insonlar tushunmagan degan gaplarni gapirganlar ham bo'lgan. Abdul Qodir Jiloniydan Mansur Xallosh haqida so'rashgan. Abdul Qodir Jiloniy rahimahulloh tasavvuf ulamolarining peshvolaridan Qodiriy tariqatining shayxi hisoblanadi. Bu zot aytganlarki, Mansur Xalloch qoqildi. Yo'ldan adashdi. Uni o'sha qoqilib yiqilgan paytida qo'lidan ushlab ko'taradigan odam bo'lmadi. Men o'sha davrda bo'lganimda edi, Mansur Xallochni o'zim qo'lidan tutib, to'g'ri yo'lga solardim deb bir pushaymon ma'nosida Mansur Xalloch haqida Abdul Qodir Jiloniyning ham ta'riflari bor. Abdul Qodir Jiloniy haqida biroz gapirib ketay, ya'ni ishora qilib ketayin. Abdul Qodir Jiloniy rahimahulloh to'g'risida islom tarixida hech bir inson noto'g'ri fikr gapirmagan. Mutasavvuf, muhaddis, faqih ulamolardan bo'lgan. Hatto Ibn Taymiyyi rahimahulloh ham Abdul Qodir Jiloniyning oldida shilyapasini yechgan, ya'ni og'zidan bol tomib gapirgan Abdul Qodir Jiloniyga tan bergan. Ba'zilar Abdul Qodir Jiloniyni tariqatida bo'lgan Ibn Taymiyya,
degan gaplarni gapirganlar ham bo'lgan. O'shuning uchun Abdulqodir Jiloniyning Mansur Xallosh haqidagi gaplarini men misol tariqasida keltirib beryapman. Lekin uni tanigan, bilgan, u bilan birga yurgan odamlardan birlari aytadiki, men Mansur Xallochning ibodatini, zuhdini, tutgan yo'lini juda chiroyli ko'rganligim uchun qizimni unga nikohlab berdim. Bir oz muddat o'tmasdan uning makkor, xiylakor, murtad sehrgar ekanligini ko'rganimdan keyin qizimni ajratib oldim degan. Mansur Xallochning qaynatasi. Mansur Xalloch Hind o'lkalarida sehr o'rganib, bu Ibn Kasirning Bidoya va Nihoya kitoblarida Mansur Xalloch ta'rifida kelgan gaplardan. O'rganib kelib, islom olamida mutasavvuflarni ko'rsa, kirib tasavvufdan gapirib, o'zini mutasavvuf ko'rsatadigan Rofiza shi'alarni ko'rsa, men shi'alarni mahdiylaridan hisoblanaman qilib, ularning fikrlarini o'rganib, ularni ichida shi'a qilib o'zini ko'rsatishga, ulamolar ichida ilmdan gapirib, ilm egasi qilib ko'rsatishga uringan, ya'ni turli xil rang, turli xil kiyimlar bilan, liboslar bilan yurgan inson hisoblangan. Shuning uchun shi'alar ham u haqida turli bizdan degan fikrlarni gapirishlarining sabablaridan bittasi ham shulardan biri hisoblanadi. Abul Hasan Shaziliy, Shaziliy tariqasining tariqati bor. Bu Misrda, Iroqda, Shomda, Yamanda keng tarqagan tariqatlardan biri. Bizdagi Naqshbandiya, Yassaviyya tariqatiga o'xshagan Shaziliy tariqati bor. Bu ham keng tarqagan. Turkiyada Shaziliy degan restoran setlari bor. Go'sht pishiradi, turli xil ovqatlarni pishiradi Shaziliy. Ko'pchilik biladi turklarda. O'sha Shaziliy tariqatining mansublari shular. O'shalarga tegishli joy. Shaziliy shu Imom Shaziliy, Imom Hasan Shaziliydan Mansur Xallosh haqida so'rashganda u kishi ulamolar uni kofir deganlarini yoqtirmadim degan ekanlar. Uning maqsadini tushunishmagan, uning maqsadini tushunishganda edi, bunday qilishmasdi degan ekanlar. Yuqorida aytganimizdek ixtiloflar Mansur Xallosh haqida. Xatib Bag'dodiy aytadilarki, mutasavvuflar, sufiylar Mansur Xalloch haqida ixtilofga tushdi. Aksarlari Mansur Xallochdan yuz o'girishgan. Bizdan mas'ul deyishgan. Aksar mutasavvuflar bizdan mas deyishgan. Ikkita mutasavvuflarning imomini gapini gapirdim. Abdulqodir Jiloniy bilan Husan Shaziliy, Hasan Shaziliy rahimahumullohlar biroz yaxshi fikr bildirishyapti, lekin aksarlari uni bizdan mas deyishgan. Mansur Xalloshini hunarlari, fosh bo'lgan hunarlaridan biri Bidoya va Nihoyada, yana Fatovo Majmuul Fatovoda bu tarix kelgan ekan. Hunarlardan biri. Bir odamni tog'lik rayonlarga, tog'lik nohiyalarga bir odamni bir yil oldin jo'natadi. Kelishib reja bilan. U odam tog'lik joylarga borib o'zini taqvodor, ibodatli, riyozatlik odam qilib ko'rsatadi. Va bir necha muddatdan keyin Qur'on o'qib, ibodat qilib, hech odamlardan ta'ma qilmay taqvodor ko'rinib yurgan odam ko'zi ko'r bo'lib qoladi. Va ko'r bo'lib qolgandan keyin odamlar ko'p to'plangan joyda haligi odam aytadiki, tushimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rdim. U zot aytdilarki, bu joyga Allohning do'stlaridan bir inson keladi, o'shaning duosi bilan seni ko'zing ochiladi, deydi. Buni reja qilishadi ya'ni. Keyin bir qancha o'sha kelishilgan muddatdan keyin Mansur Xalloch
oppoq suf, ya'ni sufiylar kiyadigan yungdan tayyorlangan oppoq chakmonni kiyib tog'lik joyga boradi. Masjidga kirib hech kimga qaramasdan ibodat qilib, kechasi bilan kunduzi bilan ibodat qilib masjiddan chiqmasdan o'tiradi. Odamlar bu ko'zi ko'r bo'lib qolgan palonchini tushida ko'rgan odam shu emasmikin deb haligi palonchini olib kelib, hamma odamlar yig'ilib masjidga kirishib Mansur xallotchi oldiga olib kelishadi. Unga keyin aytadi, shunaqa tushimda payg'ambar alayhissalomni ko'rdim. U zot bir solih odam keladi, seni haqqingga duo qiladi, ko'zing ochiladi dedilar. Duo qiling deganda qo'lini ko'tarib duo qiladi, haligi odamning ko'zi ochiladi. Asli ishi tagi Mansur xallot bir yil oldin bu bilan kelishgan va bu ishni rejalashtirgan. U ko'zi ko'rmas, ko'rga savolib o'zini bu ishni qilgan bo'ladi. Butun qishloq ahli ming-minglab tillalari yu tangalari yu pullarini olib chiqib bularga nazr qilishi boshlashadi. Bular bu nazrlarni olib ketib, keyin olib borishib o'zlari kelishgan joyda taqsim qilib olishadi, bo'lishib olishadi. Bu ham Bag'dod tarixi Bag'dodda ham bor ekan, kitoblarimizda ulamolarimiz tomonidan aytilgan. Yana bir kishi uni uyiga keladi. Kelgan paytida hunarlardan, qo'lga tushgan hunarlaridan. Mansur xallotchini oldiga kelganda Mansur xallotchi aytadiki, "Nima xohlaysan?" deydi. "Bir narsa yeging kelyaptimi?" desa, "Baliq yegim kelyapti." deydi. Desa, "To'xtab tur," deydi, uyiga kirib ketib. Kirib bir oz muddatdan keyin oyoq qo'llari loy, suv qo'lida yangi baliq ko'tarib chiqadi. Haligi odam hayron bo'ladi. Keyin aytadiki, "Mana seni uyingga kirib ko'rsam bo'ladimi?" "Kirib ko'r," deydi. Haligi odam kirsa avroz. Avroz deymiz, biz tahorat qilinadigan uyning ichida joy qilib qo'yiladi. Hozir ham vodiylarda bor, Toshkentlarda menimcha bu zamonalashib ketdi uylar, bunaqa narsalar yo'q. Uyning ichida avroz degan narsa bor. Avrozni joyida bir ko'taradigan narsani ko'rib, bitta ko'tarsa eshik bor ekan. Tushsa ichkari tomondan orqa tomonga katta bitta joy qilingan va odamlarni ko'zini boylab katta pul topgan. Chiroyli bog' qilib qo'ygan, bog'. Bog'da deydi, hamma meva pishib yotibdi. Bir hovuz, hovuzda baliqlar. Mana bitta baliqni ushlab ko'tarib, mana qo'l oyog'im loy bo'lib avrozdan chiqib keldim. Chiqib kirsam, hovliga chiqsam Mansur xallot o'tiribdi atrofida, yana unga muxlis ixlos qilib kelgan odamlar. Mendagi baliqni ko'rdi, rangi o'chib ketdi deydi. Odamlarni chiqarib yuborib meni o'ldirishga harakat qildi deydi. Shunda qo'limdagi baliq bilan yuziga urdim. Urganimdan keyin kuchi yetmadi-da menga aytdiki, "Agar," dedi, "bu hodisani kimgadir aytsang, to'shagingda yotgan joyingda bo'lsa ham borib o'ldirtiraman. Meni odamlarim ko'p," dedi. Shu bilan to u osilgunga qadar bu gapni hech kimga ayta olmadim, qo'rqib yurdim, deb Mansur xallochning bunga o'xshagan ishlarini fosh qilishgan. Ba'zi ulamolarga odamlar kelib savol berardi ekan o'sha davrlarda. Mansur xalloch bir kishiga aytadiki, "Sen," deydi, "senga bitta qush beraman, o'sha qush bu boshqasi. Ya'ni sen xohlasang," deydi, uyga kirib yoki o'sha uyda o'tirgan joyida tillo tanga chiqarib beraman xohlagan joyingdan," deb tillo tanga chiqarib berishlikni ko'rsatar ekan. Shunda ulamolardan birlari aytgan ekanki, "Uni olinglar, Mansur xallochini. Hech bir teshigi bo'lmagan bir xonaga olib kirib qo'yib, endi chiqarchi deb ko'ringlar. Agar chiqara olsa, unda keyin yaxshi bir gap bo'ladi." Deganda bu gapni kelib Mansur xallochga taklif qilishganda, "Bo'ldi, qilamiz," deb 2 kunda qochib ketgan ekan. Turgan shahridan qochib yo'q bo'lib qolgan. Mana shunaqangi o'xshagan ko'z bo'ylag'ichlar, sehr turlari har xil, yana ba'zi ulamolar jinlar bilan ish qiladigan shunaqa odam ekanligini isbotlashganini aytishgan. Xullasi kalom, Mansur xallosh to'g'risidagi bizda va ko'p o'rinlarda ularga tobi bo'lib ahli ilm ulamo zotlarga ta'na qilayotganlarni
biroz ogohlantirishimiz kerak. Mansur Halloj siz va biz musulmonlar uchun o'rnak shaxsiyat bo'la olmaydi. Xoli Allohga havola. Balki aytayotgan gapini ta'vilidir, balki aytilgan gaplar unga nisbat berilgan, asli umasdir, balki u qilingan ishiga tavba qilgandir, biz buni bilmaymiz. Lekin islom ummati o'laroq biz o'rnak sifatida ergashadigan shaxsiyatlardan biri Mansur Halloj emas. Biz ahli ilmlarga ergashamiz. Biz Ibn Kasirga, Imom Zahabiyga, biz Tabariylarga, biz Abu Hanifa rahimahumullohlarga ergashamiz. Mana bu zotlar islomda usva bo'lgan zotlar. Mana bu zotlar Qur'oni Karimni, hadisi Nabaviyni, sunnati saniyani bizgacha asl manbasiga zid bo'lmasdan yetib kelishligidagi asosiy xizmat xodimlar hisoblanadi. Mansur Halloj bizga namuna emas. Yuqorida ishora qilganimdek, Mansur Hallojni qahramon qilib ko'rsatayotganlar ulamolarni saroy mullasi, chala mullalar deb ta'na qilishlik uchun uni qahramon saviyasida ushlashga harakat qilishadi. Islom dushmanlari Mansur Halloshni qahramon deydi. Yevropada Mansur Halloj qahramonlardan. Islom ichidagi revolyutsionerlardan ularning tushunchasida. Bu narsalarni biz aldanmasligimiz kerak. Aytishimiz kerak bo'lgan gaplarni aytdik. وحكى ابن كثير أنه قد اتفق علماء بغداد على كفر الحلاج وزندقته وأجمعوا على قتله وصلبه. البداية والنهاية كتابنين 14 جلد 832 صحيفة سدى ابن كثير حكاية قلب أيتدك بغداد علماء 800 يلاردك بغداد علماء eng peshvo zotlar Halloçning kofir ekanligiga ittifoq qilishgan va uning zindiq ekanligiga ittifoq qilishgan va uni osib o'ldirishlikka ijmo qilishgan. Mahkama bo'lgan, mahkamada buni oxiri osib o'ldirishlikka ijmo qilishgan. Abu Bakr Suli degan zot aytgan ekanlarki, men Halloçni ko'rdim. Qanday ko'rding deganda, o'zini aqlli ko'rsatadigan ahmoq ko'rdim. Va o'ta balog'atli ko'rsatadigan g'abi, tentakni ko'rdim. Va o'zini ibodatli ko'rsatadigan fojir sifatida ko'rdim degan ekanlar. Bu ham bidoya va nihoyada Ibn Kasr hikoya qilib keltirgan ekanlar buni. Halloj fil adab al arabiy al muasir zamonamizdagi adabiy janrlarda halloj mavzusi bugungi kunda ham demak bor arab dunyosida hattoki Abdul Vahhab Bayati degan Saloh Abdus Sabur degan odamlar Muhammad Lutfi Jum'a Najib Sarur degan odamlar Mansur Halloçni xuddi o'sha Yevropadan ta'sirlanishib qahramon sifatida ko'rsatishga urinadigan janr egalari. Nima uchun qahramon qilib ko'rsatishadi? Ulamolarga ta'na qilishlik uchun. Mansur Halloçni osgan millat, Mansur Halloçni osgan ulamolar, bular
chala mullalar Mansur Xallochni osgansanga o'xshagan mullalar qilib ta'na qilishlik uchun Mansur Xallochni qahramon qilishadi. Asli tagi zindiq. Ulamolar ijmo qilgan zindiqligiga. Xolining tavba qilgan qilmaganligida to'xtashgan. Bilmaymiz uni tavba qilgan bo'lsa Allohning huzurida tavbasi inshaalloh qabuldir deb yaxshi fikr qilishgan. Bizni adabiyotda ham ko'p ishlatiladi. E'tibor bersangiz, dindan, diyonatdan, shariatdan uzoq odamlar tarafidan o'zlarini ziyoli deb nomlab olgan odamlar tarafidan Mansur Xallochni hop-hoplanadi. Demak, biz badiiy janrlar sifatida badiiy janrga qarshi emasmiz, ishlatsa ishlatsin, lekin ulamolarga islom aqidasiga nisbatan bu Mansur Xallochga o'xshagan tushunchalarni, hulul tushunchalarini muxolif qo'yishlik uchun ishlatadiganlarga qarshimiz aqidamizni sof himoya qilishimiz kerak. Bu tushunchalarning oqibati islom va musulmonlarga yaxshilik hisoblanmaydi. Biz ahli sunna val jamoada fiqhda Hanafi mazhabi, aqidada Maturidiy mazhabida mustahkam dinimizni o'rganib borishlikda davom etishimiz kerak. Har xil hashaviy, har xil hulul aqidasini gapiradigan, aqidada buzuq gaplarni tarqatib, islomni siyosiy qurol sifatida ishlatishga harakat qilayotganlarni biz islomimizning tushunchasidan tozalashimiz kerak. Zulmga qarshi isyon qilishimiz kerak degan tushunchalarni islomiylashtirishga urinayotganlar aslida o'zlarining fikriy tushunchalarini islom deb nomlab yurgan bo'lishlari ham mumkin. Buni ajratib olishimiz kerak. Ha, islom zulmga qarshi. Lekin islom zulmga xohlagan odamning qo'liga qurol berib, xohlagan joyda terror urushtirishlik bilan ruxsat bermaydi. Qurolni xohlagan odam xohlagan joyda ishlatishlikka ruxsat bermaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir jamoani bir joyga yuborganlarida din, diyonat, shariatni o'rgatadi deb hammasini o'ldirishgan. Ahli Najd. Shunda qutulib qolgan sahobalardan birlari qaytib kelayotganlarida yo'lda ishga aloqasi yo'q ikkita odamni, Najdlik odamni o'ldiradi. Qasos olyapman deb. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam noto'g'ri qilsan deganlar. Qasos, o'ldirish, bunga o'xshagan hukmlarda xohlagan odam xohlagan ishini qilib ketishligi noto'g'ri deganlar. Va o'ldirilgan odamlarni xununi to'lashlikka buyurganlar qarindoshlarga xun to'lagan haliga odam. Bugun qo'liga qurol olib olib, oyati hadislarni o'zining shaxsiy siyosiy tushunchasi bilan oyati hadislar bilan qurollanib olgan xavorijiy tushunchalarni biz aqidamizdan tozalashimiz kerak. Ularga ergashayotgan yoshlarimizni, dini diyonatdan biroz tushunchasi o'rtacharoq bo'lgan birodarlarimizni to'g'ri yo'lga yo'llashimiz kerak. Islom sof aqida, sof tushuncha dini. Islomni har turli tushunchalardan himoya qilishlikka bel bog'lashimiz kerak. Qadirdonlar, savol-javob qilmaymiz. Kechan bo'lib qoldi, ertalab bir joyda ishimiz bor. Va vodiydaman, issiq kiyinib olganimiz sababi bizda sovuq. Sovuqdamiz. Lekin uyimizda issiq isiyapti pollarimiz. Lekin sovuq bor qandaydir. Shuning uchun Alloh nasib qilsa keyingi suhbatlarimizda ham shunga o'xshagan ba'zi mavzularni olib gaplasharmiz. Savol-javoblarimizni ham qilarmiz. Yana ba'zi janrlarni o'ylab turibmiz. Bizni savol-javob rukunlarimizni har bir kelgan savolga ovozlik qilib o'zi jo'natishlik rejamiz ham bor, ko'payib ketyapti. Jonli muloqotni hammani ham ko'rish imkoniyati bo'lmayapti. Hozir ko'rish va Facebookdan foydalanish imkoniyati juda qisilib qoldi ko'pchilikda. VPN yo'q yoki VPN bo'lsa ham kirish qiyin bo'lyapti. Shunaqa vaziyatlarni bilib tushunib turibmiz. Alloh taolo isloh qilsin. Inshaalloh bu ham o'rniga tushib ketar. Alloh taolo aytgan suhbatlarimizni barchalarimizga manfaatli qilsin. Aqidamizni sof holda o'rganib,
unga amal qilib, bu aqidada suyanib, amal fiqhimizda din tushunchamizni to'g'ri shaklda shakllantirib borishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.